Salom alaykum hurmatli obunachilar, hurmatli YouTube kuzatuvchilari, YouTube kuzatib, ayaq qo'l uzatib, beliyoruz qachon kayfiyatimiz yuz qilarkin deyapsizlarmi hurmatli shirin so'zlilar, qora ko'zlilar, xudo xolasa kayfiyatimiz yuz olar. Bugun bir Hasanboy ukaxonimiz bizga video jo'natgan, o'zini mana shu Qirg'izistondan olib tushgan, Bishkekdan. Qirg'izistondan olib tushgan novoschalarini chiroyli qilib videoga olib tushgan. O'ta bo'lakchalar tushib, to'g'risini aytganda orqalari borib vapshe bo'ladi-da. Tezdagina telefon qilib aloqaga chiqib turib, tezda sotib olishinglar mumkin. Arzonchi, haqiqiy arzonchi bola. 1 so'm puliga qaramay, shab berib yuboradi. U bolaga pulini aylantirish kerak, pul kerak-da. Shuning uchun novoslarga gap yo'q. Vapshe orqalaridan ko'rib o'zingiz baho berib yotaverasiz. Tezroq aka deysiz, tezroq videoni ko'raylik deysiz o'zingiz. Bemor telefon nomerlarini qo'yibman. Dastavkasi Anjon bo'ylab bekarga olib boraveradi. Aytgan joyingizga bekarga olib boraveradi. Qani ketdik unaqada birgalashib zo'r novoslarni ko'raylikchi, maza qilib anchadan beri novoslarni ko'rmadik, to'g'risini aytganda bizni kanalda. Mashin mollar sotiladi mana. O'tib olmon bozorlar. Qizlar, o'tib olmon bozor. Qani yurishini qaraylar. Shin qurtdi bu ham. Mana. Bu olasi ham zo'r mana. Janobon ayollarni qaraylar. Ortası yatıptı bana. Canı var. Mağazinlarımız satıladı. İçinde bu kaçayan var. Üç tur oli haması. Bitti bu kaça 5,5 oli. Germaniya'dan ona korunda gelişken bana var. Bu özümüzü şette gelişkenden kaçayan. Gibrid bo'lib tug'ilgan unadi emas. Sotiladi hammasi. Qiziqqanlar bo'lsa